Dostlar, mahsulotlarimiz keldi. Santech Park majmuasidan 35. Дом da ishlatibmiz yana Amina do'konida. Ikki xonali uyni oldik. Shuni radiator и котёл ni qo'yib tashlash kerak ekan, отопление sini o'tirish kerak xullas. Бюджетный variantda bo'lib turibdi bu narsani. Yana Alfa Hot котёл imiz. Keyin bu yoqda radiatorlarimiz yana alyumin 10 santimetrlik. Shuning gaplar. Shuning sifatli narsalar kerak bo'lsa, Santech Parkka murojaat etaverasizlar. Доставка xizmatlari ham bor shahar ichida. Yana shu nomerlarga murojaat etaverasizlar. Так, ichki qismi shuning ko'rinishda. Bu yoqda bir xona, спальный, bu yerga qo'yib beramiz radiator. Bu yerda vannani ichini shu yerlarga bir yerlarga planlashtirib qo'yib beramiz. Bu yerga qo'yib beradi egalari. Bu yerga qo'yish kerak. Bu yer o'riladi, короче. И bu zalni qo'yib beramiz shu. Shu devor. Mana shunday ish bizada, do'stlar. Santexnika xizmatlari bo'lsa, bemalol murojaat etaverasizlar. Chiroylatib, chiroyli narxda taxlab beramiz, xudo xohlasa. Xudo xohlasa, shaharga turibdi bozorda. Точнее, azonda emas, 11-12larda boshladik. Soat 5 bo'ldi. Yetib turibdi ishimiz. Radiatorlar shunday bo'lib chiqqan mer. Bu yerlar стяжка bo'ladi, ko'rib turganingiz ham mer. Qo'l сухой стяжка. Radiatorimiz yig'andi. Hamma yerda mana bir dona ishimiz qoldi. Bu yerda devor gipsokarton bo'lgan, hozir крепления larni qotirib urib, xudo xohlasa. Kimga shunday sifatli santexnika xizmatlari kerak bo'lsa, bemalol bizlarga murojaat etaverasizlar, chiroylatib, chiroyli narxda taxlab beramiz. Shunday ish bizada.